yorob assalomu alaykum azizlar sizlar bilan jahon jo'rayev ko'rishib turganimdan juda xursandman xudo xohlasa sizlar bilan sakkizinchi mavzu ya'niki yonse koryan kitobining sakkizinchi mavzu uyga vazifasini ya'ni uyga vazifa qilib berilgan o'tgan videomizda video darsimizda tekstni tarjima qilib analiz qilib ya'ni berilgan shartlarni bajaramiz tayyor bo'lsangiz unda boshladik ya'ni sakkizinchi mavsumning oxirgi betdagi ya'niki sarlavhasida mashqni tushuntirilgan ikko majmiyon tiimionpioshil hashshyo ya'ni o'qib to'g'ri bo'lsa nolik agar xato bo'lsa x belgisini qiling deb shart berilgan ya'ni demoqchiki tekst o'qiymiz tekstni o'qib tarjima qilamiz va quyida berilgan birdan to'rtgacha gaplarda ya'ni o'sha tekst bilan mazmuni o'xshash yoki o'xshashmasligini topishimiz kerak o'xshash bo'lsa nolik o'xshash bo'lmasa x belgilarini qo'yishimiz zarur bo'ladi arassayo xudo xohlasa sizlar bilan tekstni biroz ekranga yaqinlashtirib nuqtama nuqta o'qib tarjima qilishni boshlaymiz akin uani sojomi ismlida ya'ni talabalar markazida kitob do'koni bor aksin hian talabalar markazi sojom kitob do'koni iningdo itsmnida ining ya'ni bank bank ham bor sojomin ilchine itsmnida kitob do'koni birinchi qavatda joylashgan ining e chihaye bank padvalda ya'ni ıı, minus minus birinchi etajda joylashgan haksin huivan ape tosogvani tismnida talabalar markazi ro'parasida kutubxona bor tosagvan chehayi shektangi tsmnida kutubxona padvalida e, restoran joylashgan shektangi sarami mansimnida ya'ni restoranda odamlar ko'p ya'ni demoqchiki ikkita de zdaniyaning ya'niki o'sha joylashuvi va u yerda joylashgan narsalar ya'niki zзданияlar xizmat ko'rsatish shahobchalari haqida ma'lumot berilgan ya'ni talabalar markazida markazida kitob do'koni va bank bor ekan kitob do'koni birinchi qavatda a podvalda e, bank joylashgan bu birinchi здания va uning to'g'risidagi здания haqida ya'ni kitob kutubxona haqida kutubxona e, talabalar markazi to'g'risida joylashgan podvalda esa restoran joylashgan rasyo va u yerda restoranda ya'ni odamlar ko'p shu haqida ma'lumot berilgan va birma bir variantlarni o'qishni boshlaymiz birinchisi tsimnida ya'ni bank kitob do'koni orqasida joylashgan va bank va kitob do'koni joyini qaraymiz ya'ni ningdo tismlida bank ham bor sojon elchin ismlida birinchi qavatda joylashgan deyilyapti bank podvalda joylashgan deyilyapti ya'ni o'zidan pastki qavatda joylashganligiga e, misol bo'la oladi ya'ni bu gapning mazmuni va birinchi gapda esa bank kitob do'konining pastida joylashgan ya'ni bu noto'g'ri ya'ni kitob do'konining pastida bank joylashgan ya'ni gapning teskarisini bermoqda ya'ni birinchi variantimiz noto'g'ri x qilib belgilab qo'yishingiz mumkin ikkinchi variantni o'qiymiz ya'ni an e, podvolda kitob do'koni bor va kitob do'koni ya'niki bor degan kitob do'koni aralashgan ya'ni, ki, gencim, yani, gap uquimiz, ilçine, yani gapni o'qiymiz hojomin ilchie ismnida ya'ni shu gapning o'zidan ham bilib olishimiz mumkinki kitob do'koni birinchi qavatda joylashgan podvalda emas birinchi qavatda va qolgan ya'ni i ya'ni bank podvalda joylashgan uje ikkita gapni o'qib aniq ravshanligini bilib oldik ikkinchi variant ham bizga namuna qilib ko'rsatilgan ikkinchi variant ham noto'g'ri bunga ham x belgisini qo'yib qo'yishingiz mumkin uchinchi gapni o'qiymiz tosoyvan da ya'ni restoran kutubxonaning birinchi qavatida joylashgan ahamiyat beryapsizmi restoran va shu gapga alohida gapni o'qiymiz ya'ni bu gapga alohida gap to'rtinchi qatorda berilgan tosogvan chehayi shektangi ismlilar shektangi ismlilar ya'ni kutubxona pasida podvolida restoran joylashgan a sizga variant qilib berilayotganda esa restoran kutubxonaning birinchi qavatida joylashgan kutubxona birinchi qavatida joylashgan bu yerda ham bu yerda ham ikkinchi gapga nisbatan o'xshash uh, ya'ni teskari qilib berilmoqda biroz chalg'ituvchi ya'ni mazmunni chiqara olmasa ya'ni juda chalg'itib ya'ni to'g'ri qilib belgilab qo'yishingiz ham mumkin bu ham uchinchi gap ham ya'ni noto'g'ri e, aks holda ya'ni наоборот teskarisi e, kutubxona pastida restoran joylashgan a bizga beriladiganda esa restoran kutubxonaning birinchi qavatida joylashgan deyilmoqda va oxirgisini o'qiymiz tosovanin haksin huivan yope ismlida ya'nib kutubxona talabalar markazini boshida joylashgan yon boshida arassayo va qaraymiz ya'ni uchinchi qatorda berilgan bu gapga alohiddor so'zlar haksin huvan ape smlida A, talabalar markazi ro'parasida kutubxona joylashgan to'rtinchi variantda berilishicha yon boshida yon tarafida joylashgan deyilmoqda ya'ni sizlar bilan analiz qilib ko'rib chiqqanimiz ya'ni to'rttala variant ham to'rttala gap ham noto'g'ri noto'g'ri araayo o'ylaymanki tushunarli bo'ldi degan umiddaman qo'shimcha so'zlar so'zlarni donama dona tarjima qilib o'tirmadim gapning mazmunini ma'no jihatdan chiqarib berishga harakat qildim va keyingi uyga vazifa ham bor edi va o'sha uyga vazifaga biroz quyiga tushamiz ya'ni bu yerda shart uh, kreml pogo abilka kachio ya'ni rasmni ko'rib ro'paradagi gap bilan bir xil qilib yozing deyilmoqda ya'ni bu yerda maqsad rasmga rasmni rasm, izohlash kerak edi ya'ni kalit so'zlar berilgan kalit so'zlar berilgan va o'sha yerga qo'shimcha so'zlarni qo'yib izohlash e, zarur edi va e, huyuan bu yerda ham talabalar markazi va tal talabalar markazi yonboshida pochtani ko'rishimiz mumkin rasmlardan aniqlab ko'rishimiz mumkin va og'zaki biroz tezlashtirib sizlarga tushunarliroq qilish e, niyatida iloji boricha tezroq va tushunarliroq qilib tushuntirishga harakat qilaman ya'ni haksin huivanda ikkita здания ikkita xizmat ko'rsatish shahobchasi bor va sarlavhada ko'rishingiz mumkin haksin huvae deb boshlangan ning hago sojomi ismlida ya'ni aksina bank va kitob do'koni joylashgan deb to'ldirib olasiz birinchi qavatda esa deb berilgan ya'ni ilchine ilchine ininge ismlida ya'ni birinchi qavatda bank joylashgan rasyo kimda kim bajargan bo'lsa ya'ni qarab o'zi to'g'ri bajarganmi yo'qmi shuni ham bilib olsa bo'ladi yo va uchinchi qatordagi ya'niki kalit so'zga qaraymiz chixhaynin ya'ni padvalida sojomi ismnida ya'ni padvalida kitob do'koni bor va oxirgi ya'ni so'zni tugatuvchi gapni ya'ni tekstni tugatuvchi kalit so'zlar gapning oxirida berilgan uchigugi itsmnida ya'ni pochta joylashgan undan no, oldingi kalit so'zlarni o'zimiz o'ylab topishimiz kerak ya'ni rasmga qarasak aksi igan yope uchigugi itsmnida ya'ni bu yerda um, bilib olishingiz mumkinki rasmga qarab ya'ni talabalar markazi yon boshida pochta joylashgan qilib gapni to'ldirib mazmunan yakunlab qo'yamiz o'ylaymanki tushunarli bo'ldi degan umiddaman va oxirgi mavzuning oxirgi qo'shimcha ikkita so'zi ya'ni ilching ching qavatlarga nisbatan qo'llaniladi ilching iching va shu zaylda davom etaveradi samching a saching qilib qo'llanilmaydi va ya'ni koreyada to'rt raqami omadsiz ya'ni o'lim ma'nosini anglatuvchi bo'lganligi uchun asosan og'zaki nutqlarda ham kamdan kam eshitib qolasiz ayniqsa yozuv ya'ni liftlarga ko'tarilishda ya'ni qavatlarni yozishda to'rtinchini o'rniga beshinchini beshinchi qavatni yoki to'rtinchini o'rniga ya'ni o'sha to'rt raqami aralashmaydigan boshqa bir yozuvni qo'yib ketishadi arasiyo'q o'ylaymanki bugungi mavzuimiz tushunarli bo'ldi xudo xohlasa keyingi darslarda ertangi darslarda yonsi korean kitobining keyingi darslarini ko'rib analiz qilib chiqamiz hammaga rahmat sog' salomat bo'ling